Minecraft. Bugun mening ushalmas orzuyim ushaldi. Mana bu yerni topdik. Bu yerlarni sayohat qilib, mana bu opani bizga ta'zim qildirdik. Bugun bularni haqiqatdan ko'rasizlar. Qani ketu. Bugun bozorga kirib chiqaychi, nima sotishgan ekan, yaxshi narsa sotishayotganmikin? Qani, voh, sehrlangan qilich. Ikkita olib olaman, qishloqqa ham. Qishloq hayron hozir. Ya qishloqqa sekin, bozorda qishloqda odam ko'p. Nima yeyapti o'zi? Ya men kutgan narsalar keldi. Nima narsa kutgan edi? Men Amerikadan narsa заказ qilgan edim. O'sha yetib keldi. Voy, bozorda odam ko'p-ku. Nima, Amerikadan nima заказ qilganing? Qani, ko'ra, yurchi ko'raylikchi. Hozir bir minut mana bunaqa narsa olay. Yo'q, Kerak bo'lishi mana narsa olay. Hop, bu kerak bo'ladi, kerak. Bugun bozorda faqat uncha zo'r narsa tushmayapti, nimagadir. Qishloqqa men senga bunaqa davlat Men oldim, men oldim, men oldim. Tashlab ber, men pulni qaytarib olaman. Men urmasangchi, pulni qaytarib bermaydi. So'rab ko'raychi, aka, man sizning pulni qaytarib bera olasizmi? Yo'q, sotargan molni pulni qaytarib ololmaymiz. Men nima deganim, qaytarib olmaydi dedimmi? Yo'q, ketdik. Hop, sen qayerga qayerga borishimiz kerak o'zi? Ketdik, pochtaga. Qayerga borishimiz kerak o'zi? Pochtaga ketdik, pochta. Pochta, pochtaga emas, pochta mana edi, adashmasam, qani yugurdik. Tez kelasanmi? Mana hozir. Yo'q, tez. Pochta qishloqni kirishida adashmasam. Nima qilasan, qayerga tez-tez kirib olaylik. Qishloqqa Mana bu bizning muxlislarimiz bu yerda. 34 narsamni jo'natib, raqam 34 edi. Xaridorga rahmat. Qishloqqa bu yerda bu narsani sen olgan pochtadagi. Qishloqqa gapimni eshityapsanmi, eshitmaysanmi? Bu olgan narsani bizning obunachilarimiz qanday topishadi? Bizning Telegram kanalimizda. Telegram kanalimiz ссылка si video havolasida. Hozir tilim kechmay qoldi. Havola. Men akang pastlasini men gapiraman. Telegram ne gapir o'zing. Telegram havola video ostida bo'ladi, do'stlar. Ana shu yerda bizga kerak, sizlarga kerakli modlarni ana shu yerdan topishingiz mumkin. Shogirdimda, meni shogirdim. Keyin mana buni ochamiz. Birinchi oqini ochamiz. Oqi nima ekan? Oqi men sotib olgan narsani. Qizili esa bonuslar, bonus bergan menga. Hop, mana bu senga oyna tushibdimi? Ha, qanday, qayerdandir oyna kelib qolibdi. Uni avtomatik o'zimizga ko'ring, men yaxshi narsalar заказ qilaman. Sen o'zing marketdan olyapsanmi? Qayerdan olyapsan? O'zim market amerikankasidan olyapman. Global degan joydan заказ qilyapman. Yaxshi ekan banda o'sha. Menga ham o'rgatib qo'ysan keyin. Ha, bo'ldi. Bugun kech bo'l, ertaga ochaylik portalni. Hozir uyqum keldi. Ketdi, ketdi, ketdi. Uxlay bo'ldi. Qaqara qaqa. Qayerdan yuribsan tez? Mana. Kelasanmi? Hozir keldim. Yaxshi uxlab turdik axir. Qishloq kitob o'qishini bilmagandim lekin. Qaranglar do'stlar, kiyimim o'zgarib qoldi. Gapirma bola, senchi men kitob o'qimayapman. Men kitoblar rasmini tomosha qilyapman. Bilgandim o'zim ham. Qishlog'i sen qayerdan o'qiysan? Rasmlar tahlil qilibman. Axir menga qarab turibdi kitob. Senga shunaqa ko'rinadi, menga bunaqa ko'rinadi. Значит, bu kitob zo'r kitob ekan. Manimcha bu sanga bu kitob. Men kitob o'qishni yomon ko'raman. Men esa o'qib chiqaman. Sen portalni qurib turma, kitob o'qib turaman. Ha, bo'pti, bo'pti, bo'pti. Aha, vau, bular nima bo'ldi endi? Hop, короче. Hoppanida bloklar, bla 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 bla. Sandiq, ulov yozdirsak bularga. Qiynalmasdan chiqib borarkanmiz loyada. Hop, bla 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 bla. Keraksiz. Va bizani bu oynakni biz ichini to'ldirishimiz kerak ekan sertifikatlar bilan. Oynakni ichini qanaqa oynak? Inventoringni qara. Aa, to'y degani. Ah, sen yana xitoyliklarnikidan olib qo'yibsan. Qara, senga kam berishibdi. Kam bermagan. Просто bittasini sindirib qo'ydim-de. Aldama, bular senga kam bergan. Yaramaslar. Xitoy doim xitoynikini tanlab qo'ysan qishloqqa. O'zi Xitoyniki emas, o'zim marketdan zakaz qildim. O'zi market emas-ku. A, o'zi market axir bizni qishloqqa o'zi marketda narsa ochilmagan-ku qishloqqa. Pochtadan jo'natyapti o'zim market. Bo'lma, unaqa qilib bo'lmasligi esimdan yodimdan ko'tarilibdi meni ham. Qishloqqa seni uxlatishibdi, короче. Bu nima narsa? Menga berishgan bonuslarni. Ajoyib bonuslar bor ekan. Menga biror bir bonusdan berchi. Mana bu ikkita kalla to'p qo'y. O, zo'rku. Qoch, bu portalni ishga Ikki tushiraman. dona xolosmi Yo'q, bonus? Qakit, to'xta. Men soatimni kiyib kelayotgandim. Qishloqqa tez kel. Qishloqqa qayerdasan? Voy, bu yerni zo'rligini. O'lgan. Qishloqqa. Nimaga maxsus ketding? Bu yerga kel, ajdar. Qishloqni olib kelay, u ahmoq qolib ketdi. Yaramas. Qishloqqa. Hatto seni ovozing bu yoqqacha eshitilayotgan edi. Tez tez kel. Baqirdi-da, uyimni topib uchib tushdi. Va mana bu qushlarni qara. Bularni qara. Ya, kim bu nima narsa? Yaramas, yaramas. Jini, kitobni ko'rmaganmiding sen? Kitobni o'qib chiqaman deganding, o'qimabsan hamda. Hozir o'qib Ya o'qidim, o'qidim. Ana u qushlarni minsa bo'ladi. Mana u opa bilan urushsa bo'ladi. Hali opa emasmi yo bu emas. Mana shularni qirolichasini topishimiz kerak qishloqqa. Sen bilan urushyapti. Ko'chadan o'ynay, ta'zim qildi menga. Menga ta'zim qildi u. Va u qanaqadir narsa berdi, u bilmagandim. Nimadir narsa berdi. Yaramas, meni masang, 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 masang. Yur, o'sha mayda cho'dalarni qo'y. Короче, opa menga ta'zim qildilar, endi ta'zim qiladilar. Bo'lmasam o'ldiraman. O'lib qoladi endi bu safar. Короче, ko'pgina mana shunaqa qiladi. O'lib, bilmagandim lekin. Hozir uyga o'tganlar bular qo'rq. Ya haromi, ya iflos bular bittasi o'ldiruvdi, qolganlari tashlanyapti bular. Uni ham o'ldirib. Qitimirsan o'zing. Yo'qol, yo'qol. Bular armiya bo'lib keldi-ku. Bitta dona seni oldinga kelsa armiya bo'lib keldi ekan, a? Yo'q. Ha, bular Qo'rqma. biz bitta o'ldiruvdim, Naval keldi qishloqqa. Uyga qochdim. Kech kiribdi, uxlaymiz. Ber hozir. Men uxlab kelaman. Ketdim u yerga, qaytib boraman. Qani. Qishloqqa shoshilma. Hozir uyimda ana qushlar minsa bo'lardi. Narsa olay uyimdan egar. Qishloqqa sen hozir portaldan o'tdingmi? Ha? Ovul qishloqini ovozi shunaqa balandki, hatto baqacha eshitilyapti. Nima deding? Meni ustimdan kulishni Qishloqlarni ovozi shunaqa bo'ladi, qishloqni har burchagida eshitiladigan. Meni mikrofonlarim bor, kameralarim bor. Qishloqni men o'zim nazoratimga olganman. Qishloqqa короче, kitobda yozib qo'yish bo'yicha uni qushlar minsa bo'larkan. He, ketding demay, bilamiz qushlarni. Do'stlar, bu qora nimagaligini bilan aytay desam xafa bo'lasizlar. O'zim ham xafa bo'ldim. Bu qora joy kadr yozib olinmagan. Videoda qandaydir xatoliklar juda ko'p bo'ldi. Lekin biz shunchalik kuchaydik. Hammasi Endi ishladi, do'stlar. Ye. Mana shuncha aylanib bitta tepaga chiqib oldik. Eng baland shekilli deb o'ylayapmiz. Mana shu yerdan pastga, mana shulardan uchmoqchi edik. Men to'rt marta qush almashtirdim deyishonam. Qushliqqa biz rosa harakat qildik, lekin shuncha so'zga tushmagan ekan. Meni kechirasizlar. Sanada hammasi. Shunaqa meni kechir. To'g'ri. Ay, bo'ldi. Dunyoni buzyapsan, to'xta. Videoni buzmayapman. To'xta, qaytsin. Hali uchishmayapti. Qishloq fantastik, avatar tastik. E, bu boya chiqishi kerak edi-ku. Uzr, do'stlar, bu texnik nosozlik, tig'ilolmadim. Hammasini, voy, bu yer. Bu yerda pastda nima borligini bilmagandik, do'stlar. Lekin xafa Senga aytdim, bo'ldim. U yoqni bir aylanib chiq deb. Ve sen вообще dangasa ketibsan. Uzr, uzr, uzr. Eng boshidan boshlaymiz bu yerni aylanish. Qushlarni qo'yib qo'yaylik. Qushlarni o'tqaz. Do'stlar, men bu yer qayerdanligi, qayerdan kelib qolganini bilmagandim, do'stlar. O'tirib olib o'tkazadi. Bilaman, aql o'rgatma. Kitobni o'qib chiqqanman. Sendan farqli o'ralar. Men o'qimagan bo'lsam ham tahlil qilib ko'p narsani bilib oldim. Ana opa-ku, endi urishmayapti meni. Boya singlilarini o'ldirib qo'ydimlar. Bu yerni qara, Voy, voy. Makka, voy voy. Ho ho, endi 2x tezlikda hammasini chopib qo'yamiz. Vum, vum. Voy, bu ne? Sen o'zi fermermisiz? Fermer, sen fermer bo'lsang nima kerak? Bu tezliging ha. Qishloqqa axir bu video tezlashtirilgan-ku. Men bilmagandim, men bilmagandim. Bu mani savatlar bor ekan, sen ham topdingmi? Ha, men savatlarni yig'ib yuribman, keyin bu savatlardan uzumlar, har xil narsa, mevalarni maydalasa bo'ladi. Xo'p, bo'pti, bu tez. Sandiqda nima bor ekan? Ip bilan ana bu kerak bo'ladi menga. Shimarovlar bu sandiq ichini. Do'stlar, bu rosa ko'p boy video kadr buzilganda biz rosa ko'p anaqa opalar bilan urushib chiqdik. Общий bir стак bo'ldi, adashmasam, yana bilmadim. Shak ana shu fikr inventarimda borda. Hop, bu yerni chiroyliligini, do'stlar. Qadimgi bir Rim, mana shu yer qadimgi Rim imperiyasi o'xshardi. Rim emas. Qayerda? Ana Nima? yo, shu kreativ mommi deb o'yladim. Hozir olib ketaman. Ya, Nima bo'libdi? Ya, ana jilimi o'ligimni olib ketdi. Do'stlar, o'lib qoldim. Oy, bot. Bot sen desang bot. Uzr, qishloqqa, lekin man tornadolar o'ldiradi deb o'ylamagandim. Men shu choqqacha hali biror bir tornado o'ldirgani yo'q. Menga tahdid qilib ko'rdi, lekin men ularni o'chirib yubordim aksirib. Ko'rdingmi? Sen zo'rsan, qishloq, sendan zo'ri yo'q. Tan oladiganlar ham bor ekan-ku. Qishloqqa meni yolg'on gapiryapman. Nimadir dedingmi? Yolg'on gapiryapman. Nima? Og'zingdan ketma. Mana bu sandiq. Otaylik. Ey, to'xta. Qirg'iz iskotlar bor ekan, lekin bularni qo'yib olmasa agar inventarim to'lib ketdi. Ey, мусор san, nima мусор narsalarni yeb olgansan. Sen esa мусор. Qishloqqa. Hozir, bir minut. Sandiq ochib oldingmi? Chiqaryapsan-ku. Do'stlar, bugun shu bilan bugungi videomiz nihoyasiga yetdi. Uzr, ancha qiynalishlar, narsa kadrlar Shuning buzilish uchun bo'ldi. sizlarga mana bu narsani tavsiya qilamiz. Bu sehrlar. Yurakchani bosib qo'ying, do'stlar. Like va obuna bo'lish esdan chiqmasin. Qo'ng'iroqchani bosib qo'ying albatta. Xayr. Men qishloq qizlarni kutaman.